Xo'p, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarga toza Xitoy fabrikning islam donaga donaga 180 mi? Donaga. Arzon qilib beraman, 180 aytyapman. Optim narxki 160 dan qilib beraman. 160 dan optim narxi. Donaga. Bu yerda mana ayollarga. Faqat ayollarnikimi? Ayollarniki faqat. Bunaqalar ham 180 mingdan. Dastavka bor a? Pulliga? Pulligimi? Dastavkalari pullik ekan. 12 viloyatga bor ekan. Razmerlari bor. Toshkent Bek Baraka bozorida. Mana hurmatli obunachilar, yangilik bor ekan mana. Qalingina ichi nachos. Nachos ekan, qalingina. Optimga 100 mingdan berishar ekan. Mana bu yoqda razmerlar, ranglari ham bor, qalingina. 110 mingdan berishar ekan. Donaga Optimga 100 ming so'mdan berishadi. Bek Baraka bozorida. Ya, bular nechi puldan? Optimga 70 ming. Donaga 80 ming. Lazım var mı? Bek Baraka bozori. Mana qalingina, issiqqina kiyimchalar bor ekan ayollarga, razmerlari bor ekan. 75 mingdan optim narxlar. Optim narxi 75 mingdan optim joyda. Yetkazib berish xizmati bormi? Xizmati bor. Dastavka birinchi qo'l. Bek Barakani optim orqa tomondan. 65 mingdan lozimi bilan qalingina ekan. Optim joydan birinchi qo'l. Xalatlar bor. Bunun 3 tona bormi aka? Bor, lozim. Lozimlari bor a? Bor, Nechi puldan aka bular? Buni optimga 65 ming qilib beramiz. Optimga 65 mingdan. Donasi nechi pul? 70 ming qilib beramiz. Donaga Aloligi 70 bor, miyuligi bor, 15 xil sveti bor mana. Ranglari bor, razmerlari bor. Bozori. Baraka bozori. Что программа, да, да, программа. Да, хорошо.